roviydan rivoyatlar chumolining jiddu jahdi rivoyat qilishlaricha bir chumoli jahd kamarin belga bog'lab bir tepa tuproqni boshqa joyga tashishga kirishdi aslida bu ishni bajarish odamzodga ham qiyin edi chumolining tuproqdan zarra zarra olib tashayotganini bir qush ko'rib qoldi va sababini so'radi ey mavjudotlarning orig'i va maxluqotlarning zaifi bu ne ishdirki unga kirishibsan va bu ne mashaqqatdirki o'zingni unga uribsan chumoli dedi qavmimdan birovga ishqim tushib uning visolini tiladim u esa agar bizning vaslimizni tilasang bu tepa tuproqni boshqa joyga tashib ber deb shart qo'ydi hozir men bu shartga kirishib ahdimning uddasidan chiqishga harakat qilmoqdaman qush unga dedi bu orzuying sening qadringga munosib emas va bu kamonni qo'lingga olibsan qo'lingning quvvati unga barobar kelmaydi chumoli dedi men bu ishga qo'l urdim va jiddi jahdimni ishga soldim agar uni uddalay olsam yaxshi maqsadimga yetaman agar uddalay olmasam ular meni kechiradilar xulosa shuki kimki ulug' maqsad yo'lini tutib himmat ko'rsatsa va himmati qanchalar ulug' bo'lsa maqsadga yetish jiddi jahdi shunchalik osonlashadi va bu yo'lda hech qanday mashaqqat unga to'sqinlik qilolmaydi iroviydan rivoyatlar